Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Men o'zimni tanishtiraman. Men Mahmud Ayub. Men Inomjon Homidovni naqasidan bo'laman. Hamma YouTube narsalarni men tarqatganman. Bularni ko'rib oling. Ana Muhammad Qodir bilan Halim. Ana Muhammad Qodir. Ana mana qori. Yo'q, mana Muhammad Rizo orasi. Azamcha o'rta qo'lini chiqarib rosa o'ynayapti. Azam? Qani ko'raylik. Mana Azamjon. Qani ko'raylik. Mana Azamjon. Qani. Dadasini ko'tiga tepyapti. To'g'rimi? Mana Gulasal. Muhammad Rizo Muhammad Rizo Gulasal uryapti. Mana Muhammad Rizo. Mana Gulasal. Muhammad Qodir. Ana. Ana o'lar. Hamidjon. Mana. Hasan Husan haqiqiy ko'tda bu u Hasan Husanlarga gaplariga ishonmanglar. Hasan Husan haqiqiy ko't bo'ldi. Ko'tligini qiladi. Mahallada o'zini eshillaydi, Firdavsga o'xshatib, Hayotbekka o'xshab o'zicha maqtanadi.